Selamun aleyküm dostlar. Bugün bir acayip bana bu parkovkada Qamoqchin kompaniyadagi maşinalar, qaysi firmalarga tegishli maşinalar borligini ko'rib chiqamiz. Siz bilan modellar emas, balkim kompaniyalarda. Mana birinchi biz Volvo'dan boshlaymiz. Mana Volvo'ni ko'rdik. Skoda bor ekan. Opel ham bor ekan. Volkswagen. Peugeot, Opel, Citroen bo'lishi kerak. Volkswagen, endi Volkswagen bu yerdan chiqadi, Skoda ham bu yerdan chiqadi. Shuning uchun bular sal ko'proq bo'lishi mumkin. Ford. Skoda, Volkswagen. Bu nima ekan? Seat. Seat, Toyota, Toyota bo'lmasa bo'lmaydi. Volvo, Subaru, Subaru. Hyundai, Hyundai eski markasi. Kia bor, albatta Kia ham bu yerda ishlab chiqariladi. Slovakiyada, Skoda, Nissan, Peugeot. BMW'ler, Mercedes haqqi ketib qoldi. Hyundai Eclipse, bilmadim ha. Qaysidir firma ismi kelmay qoldi. Citroen, Ford. Hammasini ham bilib qilish qiyinki, Renault. Toyota ham turibdi. O tomonda Mercedes ham bor, BMW'ler ham bor. Endi BMW'siz bo'lmaydi chetda. Mana bu BMW, mana chatki BMW. Ikkinchi BMW'dan o'tib ketgan. Eng zo'r BMW. Yana bundan videolar olamiz.